Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Qoramollar sistematikasi fanidan qoramollarni sut va go'sht mahsuldorligi bo'yicha baholash ma'ruzasini mavzusidagi ma'ruzasini sizga taqdim etamiz. Ma'ruza rejasi: sut mahsuldorligi va go'sht to'g'risidagi tushuncha, sutning hosil bo'lishi va ajralib chiqishi, uchinchisi go'sht mahsuldorligini son va sifat ko'rsatkichlari, go'shtni bo'laklarga bo'lish va uni morfologik tarkibi, sut va go'sht mahsuldorligiga ta'sir etuvchi mollar. Endi mavzuimizning maqsadi qoramollarning sut va go'sht mahsuldorligini bo'yicha tanishish hamda ularni oziqqa sarfi, uni sut va go'sht mahsuldorligini shakllanishi hamda sut tarkibi va hamda uning go'shtning navli bo'laklariga morfologik tarkibi va unga ta'sir etuvchi omillarni o'zlashtirish. Mavzuimizning vazifalariga sut sigirlarning sut mahsuldorligi va ularni sifatlarini aniqlash, go'sht mahsuldorligi son va sifat ko'rsatkichlarini aniqlash hamda go'sht mahsuldorligini shakllanishi va uning morfologik tarkibini o'rganish, laktatsiya faoliyati va uning turg'unligini o'rganish hamda go'shtning kimyoviy tarkibi va to'yimliligini aniqlash hamda sut mahsuldorligiga ta'sir etuvchi omillarni aniqlash va uslublarini o'rganish va go'sht mahsuldorligiga ta'sir etuvchi omillarni o'zlashtirishni sizga taqdim qilamiz. Mazmunimizning asosiy mazmuni sifatida sut tarkibida sut tabiat in'om etgan hayotbaxsh va noyob oziqalardan inson faoliyati insonga iste'mol uchun noyob hisoblangan oziqa hisoblanadi. Unda kimyoviy tarkibining turli tumanligi hamda oziq moddalarga yengil hazm bo'lishi bilan boshqa oziqalardan farq qiladi. Unda sutning tarkibidagi 100 dan ortiq turli moddalar mavjud bo'lib, unda 30 dan ortiq yog' kislotalari hamda 20 ta amino kislotalari, 3 xil sut qanti hamda 12 ta vitaminlar, 40 ta mineral moddalar mavjud. Go'sht endi go'shtga kelsak, go'sht inson uchun eng yuqori kaloriyali oziq hisoblanadi. Unda yengil hazm bo'luvchi moddalardan, quruq moddadan 35-55% tashkil qilsa, 10-22% esa oqsil, 12-45% esa yog' hamda 1-5% esa mineral moddalar tashkil qiladi. Hamda go'sht tarkibimizda V vitamini mavjud. Endi sut mahsuldorligi inson va ayniqsa yosh bolalar uchun juda muhim ahamiyatga ega bo'lib, ularning yosh bolalarimizni o'sish jarayonida ularning tarkibidagi mineral moddalarini, ularning organizmiga kerak bo'lgan moddalari mavjudligi bilan ajralib tursa, mollarning mahsuldorligiga o'zaro o'zgaruvchanlik me'yoriga ega. Endi quyidagi jadvalimizda turli zotlarga mansub bo'lgan sigirlarimizning sut sog'imi va uning kimyoviy tarkibi bo'yicha kimyoviy tarkibi bo'yicha turli zotlardagi ko'rsatkichlari quyidagi jadvalda keltirilgan. Bunda zotlardan qora ola, qizil cho'l, bushuyi, shvits, kastrama, simmental, jersey zotli mollarimizning kimyoviy tarkibi keltirilgan. Bunda sigirlarimizning sut sog'imi, sutning tarkibidagi suv, quruq modda, yog', oqsil, qand hamda mineral moddalar tarkibidagi ko'rsatkichlari bo'yicha jadval to'ldirilgan. Endi sutning hosil bo'lishida ayniqsa sut bezlari juda jadal ishlagan natijasida sut bezlari yaxshi rivojlanib, uning bezlari ishlash va boshqa a'zolar hamda tizimlar bilan bog'liq holda sut bezlarining faoliyatida ayniqsa muhim ahamiyatga ega bo'lib, ularni qon aylanishi, a'zolar va ichki sekretsiya bezlarining roli muhim ahamiyatga ega sut hosil bo'lishida. Sut tarkibidagi bo'lgan sut qandi, laktoza qon tarkibida uchramaydi. Oqsillar, kazein, albumin va sut yog'i qon tarkibidagi oqsil va yog'dan keskin farqlanadi. Endi oqsillarga kelsak, oqsillar 30-45%gacha yaqin oqsillar qonda keltirilgan aminokislotalarda sintez qilinadi. Hamda ularda tarkibidagi sut yog'ida esa kimyoviy nuqtai nazardan yog' 3 atomli spirtdan murakkab efirli va yog' kislotalaridan iborat. Uning tarkibida 60 dan ortiq yaqin yog' kislotalari kiradi va unda sintez qilinadi. Hamda hosil bo'ladigan manbalari neytral yog'lar va qon plazmasining yog' kislotalaridir. Endi qon bilan keladigan
Уксус кислотасының 80%-ida esa sut bezlari bezlari tomonidan o'zlashtiriladi. Ushbu kislotalardan glitsin va yog' kislotalari sintez qilinadi. Endi sut qandi. Sut qandi faqat sut bezlaridagina, unda qon gipofizidan sintez qilinadi. Endi mineral moddalarda asosan kalsiy, fosfor tuzlaridan shakllangan bo'lsa, undan tashqari kobalt, yod, mis hamda oltin gugurt, temir va boshqalari esa uning tarkibida kam uchraydi. Vitaminlarda suvda eruvchi vitaminlarda C, P, P V guruhlari mavjud bo'lsa, yog'da eruvchilari esa A, D, E va K vitaminlari mavjud. A, D vitaminlari esa proteovitaminlardan shakllangan. Hamda vitaminlar fermentlari, gormonlar hamda mineral tuzlari qonning tarkibidagi to'laligicha suvning tarkibiga o'tadi. Hamda oqsil va yog' kislotalari, laktozalar, sut shakari hamda sut bezlarida tomonidan sintez qilinadi. 1 litr sut to'yimliligida 3000-4000 kilojoul. Bu degani 897-1196 kilokaloriya mavjud. Endi ushbu jadvalimizga Davidov ma'lumoti bo'yicha turli hayvonlar sutining kimyoviy tarkibini o'rganilgan. Bunda hayvonlar turi bo'yicha qora mol, buyvol, zebu va qo'ta zotlari mollarimizda sut tarkibidagi suv, yog', oqsil, sut qandi, mineral moddalari hamda jami quruq moddalar ma'lumotlari keltirilgan. Endi sutning mikrobiologik, organoleptik va fizik-kimyoviy ko'rsatkichlarga asoslangan holda birinchi va ikkinchi va sortsiz sortlarga go'st talablarga javob beradigan suvda yog' miqdori kamida 3.4 hamda oqsili 3%gacha bo'lishi kerak go'st talablari bo'yicha. Unda sutning kislotaliligi uning sifatliligini belgilaydi. Ularni sortlarga ajratilganida yangi sog'ilgan sutning kislotaliligida titrlanishda 16-18 ni tashkil etilishi kerak. Endi sutning muzlatish nuqtai nazaridan o'rtacha -0.54 gradus va qaynash nuqtasi esa 112 gradusga teng. Endi sigirlarimizning sut mahsuldorligi bo'yicha ularning og'usti yangi tug'ilgan sigirlarimizning og'ustida 100 grammida 16-16.5 kazein tashkil qilsa, qolganlari 11 grammini esa albumin va globulinlar tashkil qiladi. Albumin va globulinlar asosan zardobda oqsillari og'ustining asosiy qismi bo'lib, ularda buzoqlarining organizmida immunitet paydo bo'lishida yangi yaxshi tez hazm bo'lish vazifasini ham bajaradi. Albuminlar og'ustining 3-chi kunida 24%dan 36%gacha ko'tariladi. Immunitetli globulinlar miqdori esa kamayib boradi. Bu esa 25%dan 19%gacha kamarib boradi. Endi go'sht mahsuldorligi bo'yicha ularni son va sifat ko'rsatkichlarini keltirsak, go'shtning son sifatlariga tirik massasi, mutlaq o'sishi hamda so'yim massasi hamda so'yim chiqimi kirsa, un sifat ko'rsatkichlariga esa go'shtning navli bo'laklari hamda ularning morfologik kimyoviy tarkibi hamda ularning kaloriyaligi kiradi. 4.5 1% lahm go'shtligi bir nisbatida lahm va suyak nisbatli go'shtlarning yuqori qiymatliligi hisoblanadi. Endi muskullar to'qimalari. Muskul to'qimalari go'shtning nimtasida muskul to'qimalari miqdori 50-70% ni tashkil qilsa, ularning tarkibidagi to'la qiymatli oqsillar, aminokislotalar, argilin, lizin, metiyalin, triptofan, sistin va boshqalar kirsa, go'shtning to'yimliligi go'shtning qiymatliligini belgilaydi. Lahm go'shtning miqdorida esa oqsil miqdori 13-22%gacha, triptofan oksiporilgan bo'lgan nisbati esa go'shtning oqsilligi sifat ko'rsatkichlari deyiladi. Hamda bu ko'rsatkichlarda yuqoriligi 4.8, 5 va undan yuqori bo'lsa, muskul to'qimasining biologik qiymatliligi shunchalik ustuvor kelganligidan dalolat beradi. Endi mollarning o'sish davridagi
Tolalarning uzunligi, diametrligi oshib boradi. Mollarimiz o'sgan sari ularning uzunligi ko'tarilib boradi. Buzoqlar go'shti esa yoshi kattalashganligiga qarab mayilligi va ingichkaligi bo'lsa, go'shtning rangi esa mavjud bo'lgan megalobin miqdorining ko'payishi va och rangligidan to'qroq rangligiga o'zgara boradi. Qarang, yog' to'qimasi, yog'ning hosil bo'lishida va uning to'lishida hayvonlar hayotda muhim hisoblansa, uning chunki yog' organizmdagi yog' buzoqlarda yog' deposi hisoblanadi. Chunki ularning organizmida ularni sarflaydi. Undan tashqari yog' suv almashinuvida kechadi. Yog' to'qimalari go'sht nimtasidagi yog' salmog'i zot xususiyatlari bilan oziqlantirish me'yori, jinsi hamda yoshiga bog'liq holda 2-dan 55%gacha ko'tariladi. Endi yog' to'qimasi ichki sekretsiya yog'larini qorin bo'shlig'ida, buyrak atrofida to'plansa, biriktiruvchi to'qimalar tayanch vazifasini bajaradi va shuningdek yil fasllari bo'yicha pay fiksatsiya va bog'lovchi tolalarda ularning semirishiga nisbatan oziqlantirish sharoitlariga qarab turib ular shakllanib boradi. Biriktiruvchi to'qimalar tarkibida kollagen va elastin kirsa, ularda go'sht dag'allashib boradi. Endi suyak to'qimasi asosiy tayanch vazifasini bajaribgina qolmay, ular mineral moddalarining deposi hisoblanib, ularning tarkibida suyaklar shakllanishi bo'yicha boldir, yassi va aralashgan guruhlarga xos sifatida belgilanadi. Endi hayvonlarning so'yish mahsulotlari. So'yish mahsulotlarda go'sht nimtasi hamda yog' xomashyosi, rezgi mahsulotlari, subprodukt mahsulotlari kirsa, endokrin va texnik xomashyolari hisoblanadi. Hamda go'sht mahsuldorligiga, go'sht nimtasiga so'yilgan mollarning teri, kallapocha hamda ichki yog'larining xoli qolgan tana go'shti hisoblansa, yog' xomashyosi esa qorin bo'shlig'idagi charva yog'lari hamda buyrak atrofidagi yig'ilgan yog'lari hisoblanadi. Endi rezgi mahsulotlariga esa kallapocha, ichki a'zolari hamda to'yimlilik qiymatiga qarab ikkinchi sortga kaloriyaligiga qarab ajratiladi. Birinchi sort kaloriyaligiga jigar, buyrak hamda til, yurak, yelin va ayrim boshqa ko'rsatmalari mahsulotlari kirsa, ikkinchi kaloriyalarga katta qorin, shirdon va taloq boshqa mahsulotlari kiradi. Endi quyidagi slaytlarimizda sizni foydalanishingiz mumkin bo'lgan slaytlarimizni sizga taqdim qilamiz. Bu yerda qarang, go'shtning nimtali bo'laklariga ajratganimizda, u tug'ilgandan boshlab 3 oylikdan yuqori bo'lganlari esa qoramol go'shti, 3 oylikdan yuqori bo'lganlari qoramol go'shti, tug'ilgandan 3 oyligacha bo'lganlari esa buzoq go'shti, 14 kunligidan so'ng bo'lgan olmasi esa buzoq go'shti hisoblanadi. 14 kunligidan 3 oyligacha bo'lgan buzoqlar go'shti deb ataladi. Qoramol go'shtlari 12 bo'lakka ajratilsa, buzoq go'shtlari esa 9 bo'lakka ajratiladi. Endi mana qoramol go'shtlarimizning nimtasi sortli bo'laklarga bo'lish ko'rsatilgan. Mana go'sht mahsuldorligiga ta'sir etuvchi omillarimiz, zotlarning individual xususiyatlari, go'shtning yo'nalishlari bo'yicha bir-biridan farq qilgan holda ularning semirishi hamda ularni oziqlantirish, parvarishlash, saqlash sharoitlari ham unga bog'liq holda rivojlanadi. Mana quyidagi jadvalimizda O'zbekistonda parvarishlanayotgan 15 oylik chatishma va sof zotli novoslar go'sht mahsuldorligi bo'yicha ko'rsatilgan Mutta Fozilov va Nazrullayevlarning ma'lumotlari keltirilgan. Bunda qizil cho'l zotlarini go'shtdor zotlar bilan chatishtirish ko'rsatkichlari keltirilgan bo'lsa, pastda qorola zotli sigirlarimizning go'shtdor zotli mollarimiz bilan chatishtirilgan ko'rsatkichlari keltirilgan.
Endi Rossiyada jadal parvarishlashda 18 oyligida chatishma sovzotli ham novoslarni go'sht mahsuldorligi Kostomakin ma'lumoti bo'yicha keltirilgan. Bunda ham sut yo'nalishidagi zotli mollarimizni go'shtdor zotli mollar bilan chatishtirishda sharali zoti bilan chatishtirilganda ko'rsatkichlari keltirilgan. Eng ikkinchi bo'limida esa qora ola zotli mollarimizni sharali zot bilan birinchi avlodida chatishma avlodlarining ko'rsatkichlari keltirilgan. Endi mollarning yoshi hamda oziqlanish me'yoriga bog'liq holda kimyoviy tarkibi ushbu jadvalda keltirilgan. Tug'ilgandan 48 kunligiga qadar 48 oyligiga qadar keltirilgan ko'rsatkichlari yuqori va o'rta me'yorda parvarishlanishi keltirilgan. Bo'tta esa go'sht mahsuldorligi mollarning jinsiga qarab ularning tana, yosh sigir, yosh buqachalar hamda axtalangan mollarning mayin va ta'mi yuqoriligi bilan ajralib turilishi bilan xarakteriga ega hisoblanadi. Bunda go'sht mahsuldorligini oshishning muhim omillaridan biri bo'lib, 100 ta sigirdan buzoq olishni ko'paytirish hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.